Bochkaga 2 kilometr yetmasdan 8 sotixli dachamizni ko'rayotganingizda mana shunaqa high-tech stilida bitgan. Hozir men sizlarga kiruv urushidan boshlab video obzorini qilib beraman. Shundoq manzarasi ham ko'rayotganingizda tog' yon bag'irlarida joylashgan. O'rtada katta basseynimiz, basseynimizning ham razmeri 14 ga 12. Hozir kiruv urushidan boshlab sizlarga video obzorini qilib beraman. Dachamizning oldi tarafida bemalol 5 ta 6 ta mashina qo'yish uchun territoriyasi ham bor. Bu darvozamizga kirish vhodnoy eshigimiz joylashgan. Qani bismillahirrohmanirrohim. O'zi hovlimizning ichiga ham ko'rayotganingizdek bemalol 2 ta yonma-yon mashina ham qo'ysa bo'ladi. Kirib kelishimiz bilan o'rtada bu yerda zelenoy zonamiz joylashgan. Keyin shunda zelenoy zonamizni yonida bu yerda yozgi oshxonamizni joylashgan uzun o'choq qozonlari, barbekyu zonalari qilingan ko'rayotganingizdek. Bu yozda o'zi ovqat tayyorlaydigan joylari, basseynli zonamizni, binoimizni ko'rinishi, keyin bu yerda o'rtada yozda o'tiradigan joyimizni qilingan, ya'ni stol-stul zona va shunda yonida o'zini tapchanlari qilingan ko'rayotganingizdek. Basseynimizdagi tushirishimiz bu yo tarafdan jetski o'zini mo'ljallangan joylari ham bor. Hovlimizning ko'rinishi va endi hozir men sizlarga planirovkamizni ko'rsatib va terrasamizdan vidlarini ham ko'rsatib tanishtirib o'taman. Qani bismillahirrohmanirrohim. Shundoq kirishimiz bilan o'rtada zal bilan oshxonamiz studiyni joylashgan. Bu zalimizning zonasi ko'cha tarafdan ham kirsa bo'ladi ko'rayotganingizdek. Bu zalimiz joylashgan bu yerda. Va shundoq yonida oshxonamiz joylashgan. Keyin oshxonamizning shundoq yonidan birinchi qavatimiz uchun spalniga kiriladi. Bu spalniyamizni o'zini ichida sanuzel bor vannasi bilan. Keyin kirib kelishimiz bilan shunda chap qo'limizda qishki basseynimiz joylashgan. Qishki basseynimizning zonasi panoramli oynali qilingan. Vide shunda mana ko'rayotganingizdek, tog' oldi tarafda mana tog' tarafga qaragan. Bu basseynimiz ham podagrevli, o'zini podagrevlari bor va ko'cha tarafdagi basseynimizdan ham podagrevi bor. Keyin bu dachamizda atapitelniy sistemamiz ham gazda ham tokda ishlaydigan kotchollarimiz qo'yilgan. Bu yerda o'zini turetski hammamiz joylashgan. Turetski hammam, ortada sanuzel dushvayasi va shundoq yonida saunasi. Ham sauna ham turetski hammamimiz qilingan. Bu dachamizda bochkaga 2 kilometr yetmasdan hamma kommunikatsiyalarimiz bor, ya'ni kanalizatsiya ham bor. Gaz, svet, suv kanalizatsiya hamma kommunikatsiyalarimiz bor. Hozir endi sizlarga ikkinchi qavatimizni ko'rsatib o'taman. İkinci qavatga chiqurishimizni. Shunda chiqishimiz bilan ikkinchi qavatga bolalar uchun bu yerda yotoqxona joylashgan. O'rtada billard zonamiz joylashgan. Kotti verdiğiniz zonamızı ko'rayotganingizdek. Ve ikinci kavatımızdaki ikinci spalniyamizni. Keyin ortadaki hovlimizdan balkonimizga chiqiladi. Bu yerda bitta balkon, balkondan ko'rinishi
juda chiroyli hammamizga nasib qilsin. Va shunda balkonimizdan terrasamizga o'tiladi. Bu yerda ko'rayotganingizdek katta terrasamiz joylashgan. Terrasamizdan vidi hammamizga nasib qilsin, juda chiroyli chiqqan dachamizning o'zini tepa tarafidan ko'rinishi va terrasamiz tarafdan ko'rinishi. Bu dachamizni sotilyapti. Biz reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan 8 sotixli dacha. Mana bu tepa qavatidan yana bitta ko'rinishi tog'i shunday yon bag'irlarda joylashgan. Bochkaga 2 kilometr yetmasdan hamma kommunikatsiyalari bor. Mashinada telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Joyi egalarini bemalol telefon qilib to'liq ma'lumot to'g'risida. Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.